taksini o'sha Black degan bir turi bor. Odamlar o'sha qora mashina zakaz qiladi. U narxi qimmatroq. Bu samodelni o'zlari ruchka qo'yganlar, buni qaranglar. Bu uzilib yotibdi. Qiziq, mana bu o'rtasidan tortish kerak. Bittasi ochilsa, keyin qolganlari ochilib ketadi. To'rtalasini ham yechib tashladim. Bu tomonini ham. Mana bu tomonini ham yechdik. Mana bu yerni ushlab, bu yoqqa tortib, tepaga ko'tarasizlar. Bo'ldi. Mana bu narsani qo'ydim. Mana buni ustidan ne qirqsam agar. Buni ham nima rap qilamizmi bolalar mana buni ham. O'zi rap o'zimizni qo'limizda. Qanaqa rang rap qilamiz buni. Ishlasak halol ishlash kerak. Toza. Shunga Rustam teyp qilib chiqyapti. Mana bu shi to'g'risini aytsam bo'lmas ekan. Bundan umuman zakaz qilmayman. Bitta erkakka 40 ta hunar kam deydi-ku. Har sohadan bir shingil bor. Так что. Hammaga salom bolalar. Bugun bitta klientimiz chiqib qoldi. O'sha YouTube'da agar yodlaringda bo'lsa, o'zimni Tesla'mni mashinamni o'sha plyonka qilgandim, wrap qilgandim. Endi inglizchalab wrap deyiladi. O'sha ustiga plyonka yopishtirasiz. Bu ham taksida ishlar ekanlar. Oq mashina bu Tesla. Hozir sizlar ko'rsataman mana. Oq mashina. Amerikada o'sha taksida ishlasangiz, agar mashinangiz qora bo'lsa black. Endi o'sha taksini o'sha black degan bir turi bor. Odamlar o'sha qora mashina zakaz qiladi. U narxi qimmatroq. Shuning uchun ko'pgina o'sha shoferlarimiz o'sha vaqtida Tesla olib, nomer olib, har xil rangidan olgan mana, oqidan, qizilidan, maniki kimlar o'shani ustiga o'sha plyonka urib i taksilik qilyapti. Meni ham o'sha qora qilib berdim. O'zimni tanishim, o'rtog'im ishlayapti o'sha Blackda, juda xursand. Shunga bolalar, buni ham bir klient oldik, zakaz. Hozir buni o'sha garajga olib boryapmiz, Pensilvaniyaga. Hali yuvib, tozalab, men sizlarga syomka qilib boraman. Chotki qilib material zakaz qilganman. Mana bugun kelish kerak. O'shanga ertalabdan chiqdimda shu uyga boryapman. Bir soatlarda xudolasa o'sha yerda bo'lishim kerak. Rustam o'rtog'im ham keladi yordamga. Buni bir mashinani polni tozalaymizda, yuvamizda. Chiroyli qilib harakat qilamiz, o'sha chiroyli qilib berishki, qora qilib berishki. Mana bolalar, mana bu Tesla qorasi. Bu o'zini original rangi bolalar. Original rangi. Shunaqa bolalar, videoni kuzatinglar, yoqsa likecha, kommentcha. Kimda-kim o'sha New Yorkda yashasa, mashinasini rap qilmoqchi bo'lsa, juda arzon narxda bir o'zimni bir hobbim bo'lib qoldi. Uyda o'tiribman. To'g'risini aytsam, rap qilishga вообще New Yorkda bunaqa mashinalarni 3000, 4000 dollar oladi. O'sha materiali ichida. Men hozir bu mashinadan to'g'risini aytsam, endi yoshintirish yo'q. Endi tanish o'rtog'imni, yana tanishlari ekan 1900 olyapman. Opshi materiali bilan, materiali mandan, o'sha yana nima deydi, rap qilib berishim mandan. Bu juda arzon bolalar, bu narxda menimcha hech kim qilmasa kerak Tesla'ni. Shunga ko'rasizlar rezultatni, menimcha u mashinamda ham ko'rdilaring, bunisida ham to'g'risi hammasi chotki bo'ladi. Shunaqa ketdik endi bolalar, bir soatda yetib boramiz, yuvamiz, tozalab ishni boshlaymiz. 2 kun, 3 kunda tugatishim kerak, shu 2 kun maksimum. 2 kun sali nima, no, uzr opitim bor, 2 kunda tugatib tashlashim mumkin. Mana bu mashina oq. Hozir mana bularni yechib olamiz. Bu uzi u safar yechganman, juda oson. Mana bu narsani buni yechamiz. Keyin bu samodelni o'zlari ruchka qo'yganlar, buni qaranglar. Bu uzilib yotibdi. Odamlar buni yangi olamiz, buni yangilatamiz, buni ham
Ben uzun bir oturdu. Kolapsalar bollar. Kandıretle. Bakarınlar. Bilmem kandayı bugün. Bu alamız. Rengi zor. Perlamutri bu. Ok. Allah'ın olamız geçip hazır. Geçip amasımın buladı. No, bana bir kilip tıkılıp kalattı plonka. Çünkü çat kılışıp bunu geçip olamız. Bana bunları geçip olamız hazır. Bana bunlar geçiladı. Yüz faiz. Bunu kurgavoy geçip oluş gerek. Bana bu Tesla. Snakini yam olamız. Qolgani o'sha oson kechadi. Bitta hozir polnis yuvamiz boshlandi. Mana buni yechib olish kerak hali. Uni keyin hozir asnovni yechib tozalab yuvish kerak buni polnisni. Qolgani oson kechadi. O'sha shu mana bolalar mana bu yerda anavi mana bularni yechasiz. Pas kerak emas. Bu ana bu yerda bor. Keyin ana bu yerda bor, bir ikkita uni yechasiz. Bo'ldi. Shu bilan anamiz yo'q ekan, o'rtadagisi yo'q ekan. Ya orqasida ham shunaqa bo'lar, orqasida ham bu safar yechib bo'lganda mana uni olasiz. Kim bir yerdan manda bu narsalar bor. O'sha nodan sotib olganman. Bu narsa kimga qiziq bo'lsa, polni nimada kiradi. Juda zo'r nima? Plastika. Men ishlatganman. Alam ishlataman. Qattiq qora bo'lib ketgan. Hozir o'sha yondagi fenderni olish uchun o'sha bundan uramiz, chunki endi kraskasini nima qilmay deyapman. Sarapina qilmasdan chotki qilib tortamiz. Hozir ko'rsataman sizlarga bolalar qanday perchatka. Bu mana bu bitta atyorka kerak bo'ladi. Yoki atyorka bo'lmasa, mana bu atyorka baqodroq. Atyorkamiz bor shu yerda hozir. Uni olamiz. Bo'ldi. Hozircha yeyish uchun bizga nima kerak? Bu mana bu, mana bu. Rosta yechib olamiz uni. Yetdik bolalar. Teslani yonnakisini yechib olish uchun qiyin emas bolalar. Mana bu. Mana bu o'rtasidan tortish kerak. Bittasi ochilsa, keyin qolganlari ochilib ketadi. Bitta mana buni olamiz. Mana hozir ko'rsataman. Bo'ldi, ular chiqdi. Xohlasalar buni tortib olish mumkin. Chunki bu kir bo'lib ketgan. Keyin qo'yamiz. Bitta shuni yechasizlar. Keyin mana bu yerga hozir teyp qo'yamizda, chunki bu plastik bilan, mana bu plastika bilan bu yerdan tortish kerak. Unda nima qilib chiqarish kerak. Ishni toza qilish uchun mana bundan uramiz tepasiga hozir. Urdim. Hozir endi o'sha kraskasiga tegmaslik uchun mana uni bu yerdan tiqish kerak i buni ochish kerak. Mana bolalar, akkuratni mana bu yerni ochdim. Qolgani bu уже qolgani qo'lingiz bilan hozir perchatkani kiyamizda, perchatka bilan tortib chiqamiz. Mana bu yer, mana. Ketdi. Ko'rasizlar bolalar. Ochiladi. I mana bu yerni tortish kerak hozir bu. Bu tomonni yechaylik. Bu amas plastik davollar. Shuni bo'lmaydi. Tortib olamiz. Yechib oldik. Bu juda oson plastika. Bo'ldi. Yuvib, chunki plyonkani ichkaridan qo'yamiz. Keyin kesish kerak bu yerdan ichkaridan. Agar ustidan qilsam agar nimasi yomon bo'lar, mana ichkariga kirmasligi mumkin. Yarmini kesasiz, keyin biron joyi ko'rinishi mumkin. Shuning uchun uni olish 2 minut, 1 minutlik ish, 1 minut olib tashladim.
Buni ham olsa bo'ladi, bu hozircha turadi, chunki yerda bolt bizga xalaqidan bermaydi. Endi u tomonni olamiz bolalar. Shunaqa to'rtalasini ham shunaqa qilib ochasizlar. Juda oson. To'rtalasini ham yechib tashladim. Bu tomonni ham. Mana bu tomonni ham. Yechdik. Endi nomerlarni hozir yechamiz. Ularni ham yechdik. Mana bularni yechib chiqamiz. Ana bu tepa qismini. Bularni yechib chiqamiz. Keyin nomerlarni. Keyin xolos bo'pti. Chotki yuvamiz. Nomerlarni yechish kerak hozir. Mana bularni hozir simat qildik. Mana bitta oxirgisi qoldi. Hammasini olib oldinga qo'ydim. Buni ochishni oson yo'li bo'lar. Hech qanaqa nima kerak emas. Mana bu yerdan kelasizlar, mana. Mana bu plastik. Mana shu yerdan просто мне ko'tarasizlar shu plastikani ochib mana ko'tarasizlar. Mana. Mana bu yerni ushlab bu yoqqa tortib tepaga ko'tarasizlar. Bo'ldi. И o'zi u yog'i mana ochilib ketadi. Shu ko'rsatay. Mana ochib qaranglar. O'zi shunaqa klep emas bolalar bu. Mana ochildi. Bu juda ham rezinoviy narsa, qisilgan. Bizda shunaqa klep surtilmagan. Bunga klep ham surtib bo'lmaydi. Bo'ldi bolalar. Endi esa nomerlarni ochamiz. Shu bilan bo'ldi. Bu nomerchalarni ochamiz. Qolgan hamma narsani ochamiz. Ruchkalarni olib tashlayman. Keyin uni olib tashlayman. Keyin bitta chotki qilib yuvamiz. Mana bu bilan yuvamiz. Ham yechish kerakmi? Mana bu qo'yilgan bolalar kimda? Ko'rasizlarmi? Mana bu narsa bekor qo'yilgan. Bu o'z bizga rab qilishdi. Konkret mishat qiladi. Nimaga qo'yilgan? Kimga buni tomonga ham qo'yilgan? Ko'ramiz, anshir bizni azob berishi mumkin. No, bunga ham yo'l topaman hozir. Mashinani yuvyapmiz hozir, mana karcherim bor. Toza qilib yuvish kerak mana bu dog'larni. Nomer turuvdi. Toza qilib yuvamizda. Hozir mana bu yerda nolarim bor. Mashina yuvildi, toza. Mana bu qaranglar. Oldindan urilgan ekanmi? Pump mana krilon tagiga kirib ketgan. Yo'q. Zavodsko shunaqa ham bilmasam. Polni yuvildi bolalar. Top toza. Endi bitta artib chiqamiz latta bilan. Dog'lari qolmasin. Mana. Keyin uje asta-sekinlik bilan garajga olib kiramiz. Mana bu mayda dog'chalarni artib chiqamiz hozir. Почти tayyor. Keyin uje boshlaymiz. Bitta eshikni hozir urib bo'ldik. Salgina sovuqlik qilyapti. Temperatura sal issiq bo'lishi kerak. O'z fenimiz bor. Fen bilan o'z mana bu ikkinchi eshikni uramiz mana bu yoqqa. Bunga spetsialni nima qo'ydimki, kesish paytida ruchkasini qirmaslik uchun. Chunki mana bu narsani qo'ydim. Mana buni ustidan ne qirqsam agar qirmaslik uchun. Ha, ketdik, ikkinchisini o'z bu eshikni ochamiz. Bolalar, mana bu eshikni. Chunki bu safar men ba'zida eshikni ochganda mana bu yeri oqarib qoladi-da, oq bo'lib qoladi. Bu safar men ichkaridan tortmoqchiman. Shu bu eshik ochganda qayta eshik polni xuddi kraskalagandek ko'rinadi. Bu yer tayyor. Kapot tayyor qildik.
mana bu bakovinkani tayyor qildik. Xudolasa qilyapmiz shu bugun maksimalni harakat qilamiz tugatish uchun, chunki uje telefon qilishdi. Shoshiling, mashina qani u bu qilib shu ana shuni yoqtirmayman. Ishni choza qilaman desa, men chotki qilaman va vaqt berish kerak. Bir kun yana ekstra. Qani harakat qilamiz. Rustam mana professional uje o'rgandi. Assalomu alaykum. Uni tanishlar. Hamman urushib yuradi bu. Buni ham nima rap qilamizmi bolalar mana buni ham. Uje rap o'zimizni qo'limizda. Qanaqa rang rap qilamiz buni? Kommentariyaga yozinglar. Kommentariyaga yozinglar. Agar mana shu mashinamni ham rap qilib tashiman. Chunki mashina menga yoqadi, elektromobil. Hali men bu haqida pluslarini aytib o'taman. Ayda yo'lda kelganda pashachalar yopishgan, lekin brani plyonka urganman mana. O'zim urganman buni ham brani plyonkani. Mana bu yerga urganman. O'zi ustaxona ochsam ham bo'ladi-yu. Bu vaqtda biron kun bir chotki obzor qilamiz. Mashina to'g'risini aytaman, yomon mashina emas. Da elektro o'zim buni ham o'zim qilganman, videoda ko'rgansizlar. Toq oladi, xarajati bor. Baribir bu mashinaga chem benzin qo'yguncha bundan qo'ysangiz ancha ekonom. Uyingizda bo'lsa tim bo'la. Shu bo'lar. Imamchi shu purshudini kiryapmiz shu zaradisha. Yo'q, eng xoli. Maydonam bor. Endi birordan nar ko'rdi o'li. Bek ko'ra cho'mkuni. Ular, bizlar poqonoda spokoyni jimjizlik manga shu yerda yoqadi. Amerika bayrog'i, O'zbekiston bayrog'i bo'lsa ham bu tomonga osardik. Bitta. Yo'qda faqat bunaqa bayroq. O'sha davlatda yashayapmizmi? Shu davlatni hurmat-izzat qilish kerak. Chunki ko'pincha bayroq bu o'sha davlatni sevishni bildiradi. Konechno bizlar shu yerda bolalarimiz o'sayapti, ishlayapmiz, pul topyapmiz. Bu davlat bizga ancha yordam beryapti. Nima uchun yo'q? Konechno arziydi. Gabuni davlat tanlashda emas. Odamzod shunaqaki, u qayerga borsa, o'sha qayer unga yoqsa, o'sha yerda yashasa, o'sha davlatni nima qiladi? Hurmat-izzat qilib nima qiladi? Shuning uchun yana negativ bildirib, bunday bo'ldi, balo battar bo'ldi. Menga bir tino u ham kim nima yozsa, negativ yozsa demoqchiman. Boshqa kommentlarni o'qiyman, ya normalni pozitiv yozganlarga, конечно, лайк, ответ qaytaraman. Endi negativchilarga boshda bir qaytaradim, keyin bor edi dedim. Sen kim, men kim? Chunki gapini kim maqtanishda emas, u negativ odam bilan men pozitiv odam hech qachon kelisha olmaydi. U chunki u o'zi o'zgarish kerak. Birinchidan negativdan pozitivga o'tish kerak. O'shandagina u o'zgarish bo'ladi. U o'zgarmasa, men u bilan tenglasha olmayman, to'g'risi. Bu jinni bilan aqlni yonma-yon qo'ysangiz, hech qachon bir-biri bilan tenglashmaydi. U boshqa tema haqida gapirib, bu boshqa tema haqida. Mayli. Motivatsiyadan bu yoqqa o'taylik, ishga o'taylik. Ya, o'zimcha. Nima bo'lib ketdi? Garajni yopamiz. Faralarning ustiga hozir teyp buramiz, chunki kesh paytda farasini qirmasin. Ishlasak halol ishlash kerak. Nima deydi? Toza. Shunga Rustam teyp qilib chiqyapti. Judge Global. Buniga uramizda. Keyin mana bu kesh paytida farani qirmasligi uchun bu. Birovni mashinasi yangi mashina 23 yil. Shunga chiroyli bo'ladi. O'zman kapotni urdik. Toza bo'ldi bunlar. Chotki mana dog'lari bor, buni ketatamiz. Bilmasam shu bugun tugatamizmi, yo'qmi? Maksimal harakat qilamiz. Protsess. Chotki bo'lib to'z kesib chiqdik uni. Ularni yo'lni qirdik. Eshiklarni qildik. Mana bu yer hozir faqat oldingi ikkita krilo qoldi, mana tepa qismi qoldi. Bog'iz qilamiz buni. Keyin orqa bagajni qoldi. Bu o'sha mana Tesla'mga o'xshab ketyapti mana. Mana bakovinkalarni qilamiz. Orqa
Bamperi ham pachi tayyor. Mana bu yerga pichoq bilan kesmaslik uchun o'zimni Tesla'mni mana shu yerda pichoq bilan kesganman, charapina qolgan. Buni endi klient maksimal asta ishladik. Hozir ip qo'ydim, mana bu ipchalik. Buni har kim ham ip bilan qilmaydi. Rounni kesadi, hozir ko'rsatdim mana. Buni ko'rayotgan bo'lsalaring, tabdalasi chiqib yotibdi, hozir ko'rasizlar nima deyapman. Mana bu ipcha. Hozir ipchasini uzamiz, mana birdan o'zi kesadi. Mana bolalar, mana bu ipcha. Bitta tortamiz, buni qaranglar. Tortamiz o'zi kesib chiqadi mana. Ipchani tortyapmiz. Endi qaranglar. Ipchadan tortgandan keyin sabrlaz olasizlar. Ko'rishib turdingmi? Boshlar muhanna akkuratni. Mana musulmon. Chotki ровный. Жалоба болмаслиги керак-да, ровно кесип ташлади. Mana bu masalan rezinkasini olamiz. Bu уже kerak emas. Ustam sig'lik berib yopishtirib chiqyapti. Bu safar Aloydnaka bilan qiluvdik bolalar. Aloydnakamiz Tojikistonga ketib qoldilar. Ishlari chiqib, mazalari bo'lmadi. Yana xudo xolasa keladilar. Yodlaringda bo'lsa, o'zimni Tesla'mni o'sha akamiz bilan qiluvdik. Uchnikoz o'zgargan ustam polvon. Pachti bo'ldi. Yana bir ikkita narsa zakaz qilgandim, mana bu ipchalik. Vobshe to'g'risini aytsam bo'lmas ekan. Bundan umuman zakaz qilmayman. Dar uzilib kelyapti. Mana bu yerda kim endi qiziqsa Amerikada mana bunisidan zakaz qilinglar mana. Mana bunisi, bu ham 3M firmasi, buni boshqa ekan. 3M knife flash tape. Bu ham shu, lekin firma boshqa. Mana bu ip baqvat emas. Hozir mana buni tugatdik, bolalar. Chiroyli chiqdi. Pastki mana buni qildik, kamerasini ustanovka qildik. Bu tomon polni bo'ldi. Mana bu hammasini qilib chiqdik. Hozir faqatgina mana bu bamper qoldi. Bu tomonni tugatyapmiz. Dog'lash bugun 3-4 soatlarda tugasa kerak. Tesla'ni yonidagi kamerasini ham nima qilib oluvdik. Hozir apparatni joyiga qo'yishimiz kerak. Juda oson. Olgandan keyin qo'yish, mana ikkitasini saydinat qilasiz simini bosganda kiradi. Saydinat qilindi. Mana bu yerda qo'yamizda. Voilà. Qildi. Qimlamaydi. Bo'ldi. Bu qoldi hozir. Tugatildi. Oldingi bamper. Rustam ona gidlarni fenlab turkazib chiqyapti. Tesla znagini ham oluvdim nima qilishdan. Hozir buni tozalayapman, mana bunaqa hali ham zo'r narsam bor ekan. Lizo. Polni tozaladim orqasini, o'z mamni tozalab bundan ham olgan edim. Shuni o'z yopishtirib chiqib, yopishtiramiz. Birinchisini yopishtirdik mana. Tesla tayyor bo'ldi. Boshlagan ishimizni tugatdik, konkretni. Mana polni urdik, Tesla shani oq qop-qora bo'ldi. Mana ruchkalarni ham qaytadan qo'ydim. Bolalar, yodlaringda bo'lsa, urushkalari ham nima edi? Urushkalarni ham qaytib qo'ydik, kameralarni qo'ydik, moldingchalarni qo'ydik. Mashina tayyor, ertadan
marketingga chiqadi u ishlashga. Polni ruговой. Nima debdi? Yopishib qoptiku. Qoraga qora. Nomerlarni ham qo'ydik, mana buni kraskaladik sali. Mana buni kraskamiz, takoy balonni qoraytiradigan undan bitta urdik, chiroyli bo'ldi. Tamom, hayot quvonchlari va tashvishlari bolalar. Bitta erkakka 40 ta hunar kam deydi-ku. Har sohadan bir shingil bor. Так что. Odam qilgan ishni odam qiladi. Pozitiv bo'lamiz, like bosamiz bolalar. Kommentda bosinglar, keyingi mashina qanaqasini rab buni qaysi rangda qilamiz bolalar? Kommentda yozinglar, buni ham rab qilib tashlaymiz. Hamisi o'zimiz qo'limizda.